Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Qur'an-ı Kerim taliblari, Qur'an muhlislari. Alloh subhanahu va taoloning fazlu marhamati bilan u zotning so'nggi kalomi, mo'jiz kalomi Qur'oni Karimni o'rganish baxtiga musharraf bo'lib turibmiz. Alloh bu baxtni hammalarimizga bardavom va yana ham ziyodasi bilan ato aylasin. O'tgan darsimizda Falaq va An-Nas suralarini o'rgangan bo'ldik. Endi navbatdagi sura Ixlos surasi hisoblanadi. Ixlos surasi Qur'oni Karim mushaf tartibida 112-chi sura, lekin nozil bo'lish tartibida u 22-chi sura hisoblanadi. Ya'ni Falaq va An-Nas muavvizatan suralaridan so'ng nozil bo'lgan. Ixlos surasining bunday nom olishi, ixlos deb atalishining sababi bu surada tavhid ma'nosi borligi uchun. Barcha ibodatlar, barcha ibodat sig'inishlar yolg'iz Allohga ekanini ifoda etuvchi ma'nolarga bu sura ega bo'lgani uchun uning nomi ixlos deb atalgan. Suralarning nomlari ham ma'lumot uchun aytib qo'yaman. Suralarning nomlari ham ko'pchilik ulamolarning so'zlariga ko'ra Rasul akram alayhissalotu vasallamning tavsiyalari bilan vahiy asosida bergan topshiriqlari bilan atalgan. Ixlos surasining bir qancha nomlari ham bor. Ixlos deb atalishdan tashqari yana bu surani tavhid deb ham ataladi. Nega desa, bu surada demak, Allohning yagonaligi ma'nosi ustuvor bo'lgani uchun. Ahad so'zi ishlaydi. Ahad tavhid so'zi bilan o'zakdosh. Suraning ikkinchi nomi Samad surasi. Bunga sabab suraning ikkinchi oyatida Allohning ushbu sifati zikr qilingan. Suraning Najot degan nomi ham bor. Nega desa, bu suradagi ma'nolarga e'tiqod qilish insonning najotiga sabab bo'ladi. Suraning valaya degan, ya'ni valiylik degan, avliyolik, valiylik degan nomi ham bor. Nega desa, bu suraning ma'nolarini o'ziga singdirgan kishi Allohning valiylaridan bo'ladi. Bu surani ma'rifat degan nomi ham bor. Ma'rifat deb atalishiga sabab bu sura Alloh subhanahu va taolo haqida eng go'zal asos ma'rifatni taqdim qilgani uchun sura shunday nomlangan. Suraning Moni'a degan nomi ham bor. Nega desa, u azobi qabrni, qabr azobini man qilish va qiyomat azobini man qilish fazilatiga ega. Yana suraning Nur degan nomi ham bor ekan. Bu nom olishiga sabab Allohu nuru samawati val ard degan oyat karima bor. Alloh yer va osmonning nuri degan. Bu surada Allohning zikridan boshqa hech bir narsa, boshqa bir shaxs, boshqa hech bir narsaning, hech bir demak borliqning, mavjudotning bu surada zikri yo'q. Faqat yolg'iz Allohning zikri. Shuning uchun ham bu sura Ixlos deb atalishining yana bir sababi shu. Surada Allohning zikridan boshqa narsaning, boshqa narsa haqida so'z yo'q. Ixlos so'zini ko'pchiligimiz shavq-zavq bilan muhabbat qilish ma'nosida tushunib o'rganib qolganmiz. Aslida Ixlos degani bu xalos qilishdan olingan, ya'ni xalos qilish degan ma'nosida. Nimani desa, qalbda Allohdan boshqani
yo'qotish mana shu ixlosni bir ko'rinishi. Iymon keltirganda Allohdan boshqaga iymon keltirmasdan faqat, ya'ni ibodat ma'nosida, Tangri iloh ma'nosida faqat Allohni tan olish, bu mana demak iymondagi ixlos bo'ladi. Yo'inki ibodatni faqat Allohga qilish, bu faqat Alloh uchun qilish, mana shu ixlosning tom ma'nolari hisoblanadi. Endi Sura-i Karimaning fazilatlari haqida to'xtalsak. Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Bir kishi ansorlardan bir kishi Rasululloh alayhi salatu vasallam dan naql qiladi. U zot alayhi salatu vasallam dedilar. Kim qul huvallohu ahad ni o'qsa, u Qur'onning 3dan 1ini o'qibdi dedilar Rasululloh alayhi salatu vasallam. Birortangiz Qur'onning 3dan 1ini bir kechada o'qiy oladimi? Dedi Rasululloh akram alayhissalotu vasallam. Shunda sahobalar qanday qilib buni eplash mumkin deyishdi. Shunda u zot qul huvallohu ahad Qur'onning 3dan 1iga to'g'ri keladi deb marhamat qildilar. Ushbu hadis sharifdan kelib chiqib Qur'onning 3dan 1 ma'nosini o'zida ifoda etadi bu sura degandan kelib chiqib, ushbu surani 3 marta o'qishni kichik xatm deb atash urf an'anaga aylangan, iste'molga kirgan. Lekin bu degani Qur'onni to'liq o'qigan xatm bilan qul huvallohu ahadni 3 marta o'qigan odamning savobi teng bo'ladi degani emas. Chunki Qur'oni Karimning har bir kalimasiga alohida savob bor. Ixlos surasining Qur'onning 3dan 1iga to'g'ri keladi degan ma'nosining asosiy izohi shundan iborat deydi ulamolar. Asosan buning izohi Qur'on tavhid aqidasini va amaliyotni hamda tarix hodisalarini o'z ichiga olgan. Bu sura esa ana o'sha birinchi bo'lim, aqida bo'limini o'zida qamragan, go'yoki ana o'sha Qur'oni Karimdagi e'tiqod masalasining poydevor asosi ushbu surada o'z aksini topgan. Shuning uchun bu surani Qur'onning 3dan 1iga to'g'ri keladi deyilgan deb izohlaydi ko'pchilik ulamolarimiz. Ushbu surani 3 marta o'qish xatmi Qur'on o'rniga o'tmasa-da, ana o'sha umidda xatmdagi kamchiliklarini kafforatiga sabab bo'ladi degan umidda Qozi Abu Bakr rahmatullohi alayh Iroqda bundan hisobda 7-800 yil oldin o'tgan odam, u kishi 1000 yil yaqin qadimgi odam Abu Bakr Qozi al-Harawi. Abu Bakr al-Harawi o'zlari qozi bo'lganlar Iroqda. O'sha kishi qiroat ilmida ham buyuk imom bo'lganlar. U kishi mana shu ijtihod qilib, mana shu surani 3dan Qur'onni 3 marta o'qisa Qur'onni to'liq xatm qilishiga barobar keladi degan umidda xatm Qur'on oxirida Ixlos surasini 3 marta o'qishni ijtihod asosida, o'zlarining ijtihodlari asosida joriy qilganlar. Bu bilan xatm Qur'on yetkazishdagi kamchiliklarga bir to'ldirish, kafforat bo'ladi degan umid qilinadi. Bu ham yaxshi odat, ko'pchilik ulamolar buni yaxshi qabul qilishgan, lekin bu degani Qur'on mana shu surasi 3 marta o'qilish lozim degani emas. Xatm qilganda faqat qachon xatm qilsa 3 marta o'qish kerak degani ham emas. Balki shunday qilish ham haligi mazkur umidda, mazkur ixlos bilan qilsa inshaalloh manfaati bor degan ma'no tushuniladi. Xo'p, ikkinchi hadis. Kim bu surani yaxshi ko'rsa, Alloh uni yaxshi ko'radi. Oyisha roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi, Nabiy sallallohu alayhi va sallam bir kishini bir qo'shinga rahbar qilib yubordilar. U odam o'zining sheriklariga imomlik qilar va har gal namozni Ixlos surasi bilan yakunlar edi. Haligi odamlar kelib safardan qaytgach bo'lgan holatni
Nabi aleyhissalatu vesselamga aytib berishdi. Ya'ni bizga imom qilib yuborganingiz, rahbar qilib yuborganingiz ushbu sohibimiz, sherigimiz, rahbarimiz har namozda Ixlos surasi bilan Zam surasini yakunladi degan gapni aytishdi. Shunda u zot aytdilarki, so'ranglarchi, nega u bunday qilar ekan? Dedilar. Ular so'rashganda u odam, chunki u Rahmonning sifati, men uni shuning uchun o'qishni yaxshi ko'raman, deb javob berdi. Shunda Rasululloh alayhissalotu vasallam unga aytinglar, Alloh ham uni yaxshi ko'radi, dedilar. Bu hadisni imomi Buxoriy, imomi Muslim, imomi Nasoiy, Ibn Hibbonlar rivoyat qilishgan. Kim bu surani yaxshi ko'rsa, u jannatga kiradi. Anas ibn Malik roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Bir kishi Rasululloh alayhissalotu vasallamning huzurlariga kelib, men ushbu surani yaxshi ko'raman, deb aytdi. Shunda u zot alayhissalotu vasallam, uni yaxshi ko'rishing seni jannatga kiritadi, dedilar. Bu hadisni imomi Ahmad, Termiziy, Dorimiy, Ibn Hibbonlar rivoyat qilgan ekan. Yana bir hadis sharifda keladi. Ubayd ibn Hunayn roziyallohu anhudan rivoyat, rahmatullohi alayhidan rivoyat qilinadi. Abu Hurayra roziyallohu anhu aytadi. Men Rasul akram alayhissalotu vasallam bilan birga qaytib kelayotgan edim. U zot bir kishining qul huvallohu ahadni o'qiyotganini eshitib qoldilar va vojib bo'ldi, dedilar. Men nima vojib bo'ldi, ey Allohning rasuli, dedim. U zot jannat, dedilar. Abu Hurayra roziyallohu anhu aytadi. Men mana shu gapni borib haligi odamga bashoratini beray dedim u. Rasul akram alayhissalotu vasallam bilan birga taomlanish ketayotgan edik, qop ketib qolib, u zot bilan birga taomlanishdan mahrum bo'lib qolmay, deb oldin Rasululloh alayhissalotu vasallam bilan taomlanaman, deb keyin bu odamga bo'lgan gapni aytaman, deb oldin Rasululloh alayhissalotu vasallam bilan taomlandim. Qaytib kelsam, lekin u odam ketib qolgan ekan, dedi Abu Hurayra roziyallohu anhu. Bu hadisni imomi Molik, imomi Termiziy, imomi Ahmadlar rivoyat qilgan. Bu surada ko'pchilik ulamolarning so'zlari ham tasdiqlaydi, bu shu fikrni aytadi. Ko'pchilik ulamolarimiz ham shu gapni aytadi. Bu surada ismi Azam joylashgan. Burayda ibn Hasib al-Aslami roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh alayhi salatu vasallam bir kishining Allahumma inni as'aluka anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, deyayotganini eshitdilar. Ya'ni u odam Allohumma men sendan so'rayman. Men sendan so'raymanki, sendan boshqa iloh yo'q, deb guvohlik beraman. Sen ahadsan, samadsan, tug'ilmagansan, sening tenging yo'q, deb Ixlos surasining ma'nosini Allohning sifati qatorida zikr qildi. Shunda Rasul akram alayhissalotu vasallam, sen hozir Allohning ismi azami bilan so'rading. Shunday ismi azami bilan so'radingki, u bilan so'ralsa albatta beriladi, dedilar. Ijobat qilinadi, dedilar. Bu hadisni Abu Dovud, Termiziylar rivoyat qilgan. Kim Ixlos surasini 10 marta o'qisa, jannatda unga bir qasr quriladi. Muoz ibn Anas Juhani roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabi sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Kim Qul huvallohu ahad surasini oxirigacha 10 marta o'qisa, Alloh unga jannatda bir qasr bino qiladi." Umar ibn Xattob roziyallohu anhu: "Agar uni ko'p o'qisa-chi, ey Allohning rasuli", dedi. Rasul akram alayhissalotu vasallam: "Allohu akthar va atyab." Alloh ko'paytirib beradi va yana ham go'zal qilib, chiroyli qilib beradi, dedilar. Bu hadisni biror sanadida zaiflik bor,
lekin imomi Tabaroniy, imomi Ahmadlar rivoyat qilishgan va buni demak sahihga yaqin quvvatlik boshqa turuqlari ham bor deb hadisning asli borligini muhaddislarimiz ta'kidlaydilar. İxlos surasini kim bomdod namozidan so'ng o'qsa, unga o'sha kuni gunoh ilashmaydi. Ali ibn Abu Talib roziyallohu anhu aytadilar. Kim qul huvallohu ahadni bomdoddan so'ng 10 marta o'qsa, unga gunoh ilashmaydi. Shayton har chand urinsa ham. İxlos surasi borasida kelgan eng asosiy hadis shariflar ma'lumotlar mana shulardir. Bularni yaxshi bilib olishimiz kerak. İxlos surasida haqiqatan o'zgacha bir tarovat ham bor. Bu surada Allohning zikridan boshqa zikr yo'q, yuqorida aytganimizdek. Va sura juda büyük ma'nolarni o'z ichiga olgan. Bu surani o'qish ham insonga boshqacha, yana ham boshqacha bir Qur'on Karimni hammasi ham insonga bir halovat beradi, lekin İxlos surasining halovati yanada ko'p bo'ladi. Men tajribadan o'tgan yana bir bu suraning fazilatini aytib qo'ymoqchiman. Ko'pchilikka inshaalloh foydali bo'ladi. Ko'pincha jin tekkan yoki bunaqa ruhiy bir kasalligi bor, ruhiy betobligi bor, dam soldirishga muhtoj odamlar domla qidirib, qori qidirib yurishadi. Lekin tajribadan o'tgan fazilatlardan biri, ushbu suraga doir fazilatlardan biri shuki, İxlos surasini 1000 bitta o'qilsa, qasd qilib, inshaalloh har qanday vasvasa yo'qoladi. Agar bitta vazifada, bitta virdda yo'qolmasa, 2-3 marta qivorsa bo'ladi. Lekin tajribada ko'rilgan narsa shuki, İxlos surasi ham oson, hamma yodlagan, ko'pchilik biladi. Bilganimizcha to'g'ri o'qib, o'zimiz, har bir odam o'zi vasvasaga uchraganda, ruhiy tushkunlikka tushganda, yana shunga o'xshash o'zi dam soldirishga ehtiyoj tug'ilgan, ehtiyoj sezgan paytda yoki og'ir kasal bo'lgan vaqtlarida ruhiy jihatdan mana shu surani 1000 bitta o'qishni o'ziga vazifa qilib, bir kundami, 2 kundami o'qib bitirilsa, tajribada ko'rilgan fazilati ancha muncha boshqa mana shu dam solish yoki shunga o'xshash amaliyotlarning natijasidan yaxshi natijaga erishilgan. Shuning uchun bu surani albatta yaxshilab o'rganib, yodlab olishimiz kerak va uni iloji boricha o'qib yurishimiz kerak. Rasul akram alayhisolatu vasallam ertalab bomdoddan so'ng, kechki payt shomdan so'ng İxlos surasini keyingi Falaq va An-Nas suralariga qo'shib 3 martadan o'qishni o'zlariga vazifa qilgandilar. O'tgan gal An-Nas surasi fazilatlari haqida so'zlaganda aytib o'tdik. Rasulimiz alayhissalotu vassalom yotish oldidan ham bu surani o'qiganlar Falaq va An-Nas suralariga qo'shib va 3 marta takroran o'qiganlar. Ya'ni Qul huvallohu ahad, Falaq va An-Nas deb turib, yana Qul huvallohdan tushib, mana shu tarzda 3 marta o'qib, keyin uyquga borganlar. Undan tashqari, demak, bomdoddan so'ng, shomdan so'ng ham mana shu suralarni o'qib yurish namozdan keyingi zikrlar qatorida keladi. Bu suralarning fazilati nihoyatda buyukligidan albatta bular hammasi. Alloh o'zi hammalarimizga ixlos bersin va ushbu surani go'zal tarzda o'rganib, tilovat qilishimizda Parvardigor o'zi muvaffaqiyatlar bersin. O'tgan galgi suhbatimizda Mavlud oyi munosabati bilan Rasulimiz alayhissalotu vasallamning qiroatlari haqida ham suhbat boshlagan edik. Bugun İxlos surasi haqidagi so'zlarimiz biroz ko'p bo'lgani uchun oldin ularni esladikda endi birgina siyratga doir Rasulimiz alayhissalotu vasallamning qiroatlari vasfiga doir rivoyat, birgina rivoyatni eslab o'tamiz, so'ng surani o'rganishga kirishamiz. Rasululloh alayhissalotu vasallam maxfi ham, oshkora ham qiroat qilardilar. Ya'ni faqat oshkora o'qib maxfi o'qimaganlar deyish ham xato. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam maxfi o'qirdilar, oshkora o'qmasdilar, ovozlarini baralli qo'yib o'qmasdilar degan gap ham xato. Sababi ikkalasini ham Rasul akram alayhissalotu vassalom demak bajarganlar. Abdulloh ibn Abu Qaysdan rivoyat qilinadi. Oyisha roziyallohu anhodan so'raldi, Nabiy sallallohu alayhi vasallam qanday qiroat qilardilar deb
u kishi o'zlari so'raganlar. Men so'radim, Nabiy alayhissalotu vasallam qanday qiroat qilardilar? Oshkora qiroat qilarmidilar yoki maxfiy ichlarida o'qirmidilar dedim. Oysha roziyallohu anha ikkalasini ham qilardilar. Gohida maxfiy o'qirdilar, gohida oshkora ovozni baralli qo'yib o'qirdilar deb javob berdi. Ovozni baralli qo'yib o'qiganlarida gohida uzoqdagi kishilar ham eshitadigan darajada baland ovoz bilan o'qiganlari ham rivoyatlarda kelgan. Ummahoni roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. U kishi aytadi: "Men Makka mukarramada Nabiy sallallohu alayhi va sallam Ka'baning yonida turib tunlarida tilovat qilganlarida men o'zimning uyimdagi ayvonning tomiga chiqib Rasulimiz alayhissalomning qiroatlarini tinglardim" dedi. Bu hadis shariflar hammasi sahih hadis shariflar. Oldingi hadisni demak muttafaqun alayh Imom Buxoriy, Imom Muslim rivoyat qilgan, keyingisini Ibn Moja va Nasoiylar rivoyat qilishgan. Endi bu mavzudagi keyingi ma'lumotlarni inshaalloh kelgusi suhbatlarimizda o'rtoqlashamiz. Hozir sura-i Ixlosni o'rganishga, o'qishga o'tamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Amin. Shu joyda bir narsani aytib o'tay. O'tgan gal ishtirokchilarimizdan biri yaxshi bir o'rinli savol yo'llagan ekanlar. O'shaning javobini berib qo'yishim kerak edi hozir. U kishi aytibdi, siz o'qib beryapsiz, biz eshityapmiz, tomosha qilyapmiz, ko'ryapmiz. Xo'p, qanday biz mashg'ulotni qanday olib borishimiz kerak? O'qiganingizda bilmam, birga o'qishimiz kerakmi? Yoyinki boshqacha bir uslubni qanday qilsak qulay bo'ladi degan savolni bergan ekanlar. O'shanga ayni vaqtda javob berishni men lozim deb topdim. O'qiganimda men odatda o'qib bo'lgandan so'ng o'qilgan miqdorni, o'qilgan oyatni, kalimalarni takrorlashga yetarli vaqt to'xtab tanaffus qilyapman. O'sha o'rganuvchilar o'qib olishi uchun berilayotgan vaqt. Shu bilan birga atay 2-3 martalab takror qilinyapti. Demak, ba'zi birlarda birga o'qish ham yaxshi. Bu har kimning o'ziga bog'liq desak ham bo'ladi, lekin muhimi tanaffus qilingan vaqtda albatta o'zingiz mustaqil o'qishingiz kerak. Va men o'qiyotgan paytimda, birinchi bor o'qiyotganimda xususan e'tibor bilan tinglash kerak. E'tibor bilan tinglab, o'sha tinglaganingizdek o'qishga harakat qilishingiz kerak. Insonda taqlid oson. Taqlid, ya'ni birovni eshitib, o'sha eshitganingizni o'zingiz ham takrorlasangiz, mana shu oson. Qoidalarini va hokazolarini o'rganish o'z yo'liga, lekin hammasidan qulayi taqlid. Qanday o'qilsa, shuni yaxshi eshitib olib, uni takrorlash bu nihoyatda yaxshi uslub. Shu bilan birga ayrim takrorlarda, masalan, oldingisida tinglab keyin birga mashq qilinsa, keyingi surani dars oxirida qaytadan takrorlaganimizda ham birga o'qib, ham tanaffus vaqtida o'qib borilsa ham bo'ladi. Xullas, shunga o'xshash har kim o'ziga qulay bir holatni qo'llasa, inshaalloh manfaatdan xoli bo'lmaydi. Muhimi qaysidir buni oldingisidami, keyingisidami tinglab olib, yaxshi tinglab olib, keyin takrorlashni qo'llash kerak. Qolganida inson o'zining ixtiyorida, malakasiga qarab, demak, birga mashg'ulot qilinsa bo'laveradi. A'uzunu hozir qaytardik. A'uzu ta'awuzda, istiozada ko'pchilikda sodir bo'ladigan xatolardan biri. A'uzu degi zalda til bosmaslik bo'lyapti. Ikkinchisi ar-rojimda jimni chiga yaqinlashtirib, ar-rojim, rojim deb, rojim, mana jimni sirg'altirib talaffuz qilish bo'lyapti. Mana shunga e'tibor berish kerak, bu xatolarni demak, sekin-sekin bartaraf etishimiz lozim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. الله الصمد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد Endi ushbu surada ko'pchilikda uchraydigan xatolarni qisqacha eslab o'tsak. Endi o'ta jun, o'ta og'zaki yodlab olgan odamlar juda qo'pol xatolarni qiladi bu surada. Sababi bu surani ko'pchilik bolaligida o'rgangan, ota-onasidan o'rgangan. O'rganganda ota-onadan farzandga o'tib, ta'lim bir haligi tizimda ta'lim bir yaxshi bir mutaxassis qo'lida bo'lmaganidan xatodan xato chiqib umuman xato o'qiydigan holatlar ko'p uchraydi. Masalan, qulablohu deb boshlab qoladi ba'zi odamlar, yoshi katta odamlar. Bular nihoyatda qo'pol, endi aytishga ham arzimaydigan darajadagi o'ta nima desak bo'ladi, o'ta bir qo'pol xatolar. Bunday xatolar savodli odamlarda bo'lmaydi. Lekin nima bo'lganda ham quloqdan eshitib yodlab olgan odamlarimizda mana shunga o'xshash xatolar bor. Bulardan saqlanish kerak. Endi xattanib o'qib xato qiladigan kishilarimizda sodir bo'ladigan kamchiliklardan masalan qul huvallohu, qul hu vallohu. Shuni qul hu allohu deb o'qiydi. Qul hu allohu. Yo'q, qul huvallohu. Qul huvallohu va قل هو قل هو الله mana shunday. Yana ba'zi odamlar rus tiliga moyil talaffuz qilishadi, ya'ni qul huvallohu deb hani qattiq qilib oladi. Huva bu tamom xato. Huva demak bo'g'izning eng tubidan chiqadigan hoya havas bu ha. Ana shunday ha hoya havasni aytish kerak. Qul huvallohu deganda Allohu so'zida lamda g'unna qilish holatlari uchrab turadi.
huvallohu huvallohu lamni yo'g'on qilaman deb burun yo'li ochilib qoladi. Bu ham xato. Huvallohu huvallohu huvalloh burunni bekitib sezam haligi talaffuzingiz o'zgarmasligi kerak. Qul huvallohu ahad degan xato juda ko'p odamda bor. Allohu degan zammada mana zammani oldiga vav qo'yib oladi. Cho'ziq u unlisi. Allohu ahad. Bu hamzani aytishga qiynalgandan ham bo'ladi. Bu ham xato. Allohu ahad. Keyin qul huvallohu ahad. Huva ahad deb qo'shish ham bor. Qul huvallohu ahad. Bu ham durust emas. Allohu ahad. Allohu ahad farqlab ajratib aytish kerak. Ahad so'zida hani aynan bo'g'iz o'rtasidan talaffuz etish kerak. Yumshoq haliga hoya havosga aylanmasligi kerak. Ahad bo'lib. Ahad. Ahad. Eng muhim e'tibor berish lozim bo'lgan jihat mana shu surada vaqflarda qalqala qilish. Ahad dal eshitilmaydi. Qalqala qilmasangiz. Ahad. As-Samad. Va lam yakul lahu kufuwan ahad. Mana qalqala qilmasangiz dal eshitilmaydi. Ahad. Ahad dal qalqala bo'lish kerak. As-Samad qalqala bo'lish kerak. Keyin dalni t-ga moyil aytish ham, t-ga moyil aytish ham xato. Ahad. Ahad dalmi talmi aralash bo'lib ketadi. Bu ham xato. Ahad. Ahad. Yana dalni ikkilantirib qo'yish holatlari ham bor. Ahad. Lam yalid va lam yulad. Bunda dal ikkita bo'lib qoladi. Dal bitta. Va lam yulad ahad mana shu tarzda dalni qalqala qilinsa, ana o'shanda uning bittaligi ochiq namoyon bo'ladi. Yana ko'pchilikda uchraydigan xatolardan biri as-somad kalimasida Allohu somad samad deb sin qilib aytish bor. Samad yo'q, somad. Yo'ningki as-somad mim yo'g'onlashib ketadi. Bu ham xato. As-somad. As-somad. Yana bir ko'pchilikda uchraydigan xato va bu boshqa mana shunga o'xshash oyatlarda uchray bo'ladi. Allohu bu yerda hamza vasliya bor, vasliya bog'lovchi hamza bor. Hamzadan hamzaning fathasi a aytilishi kerak bu yerda. Ko'p odam o boshlaydi. Allohu somad. Yo'q. Allohu somad bu juda qo'pol xato bo'lmasa-da, lekin Qur'on tajvidida rostmona xato hisoblanadi. Buni a deb talaffuz qilish kerak. Allohu somad. Allohu somad. Lam yalid. Lam yalid. Mimni aniq aytish kerak. Lam yalid emas. Lam yalid. Lam yalid. Yadning fathasi ham aniq chiqsin. Lam yalid emas. Yalid. Yalid. Yana ko'p odam yalid deb aytadi. Lamning kasrasi tushib qoladi. Lam yalid. Bu ham xato. Lam yalid. Lamning kasrasi aniq chiqsin. Lam yalid. Va lam yulad. Va lam yuladda yuni cho'zish esdan chiqmasligi kerak. Yulad bo'lib qoladi. Ba'zi oddiy odamlarimizda uchrab qoladi. Yulad. Lekin ko'p emas. Ikki harakat. Yulad. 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 Endi shu yulad, endi mana shu yulad kalimasida vav undoshiga til ketib qolishi ham bu ham ko'p uchraydigan xatolardan. Masalan, yuvlad. Yuv, yuvlad. Bu ham xato. Bu oddiy cho'ziq u. Oddiy cho'ziq u. Yulad. Yulad. Va lam yu va lam yakul lahu kufuwan ahad.
valam yakunda nunni lamga kirishtirib o'qiladi. Ya'ni nun lamga aylanib ketadi. Buni biz bu idg'om qoidasi, o'zi asli idg'om qoidasini inshaalloh tajvid darsida o'tamiz, lekin mana shu so'zni to'g'ri o'qishni qoidasini biz o'tgan darslarda o'qiyamiz. Qaysi darsda o'qiyamiz? Yozilsa-da o'qilmaydigan harflar degan darsimizda mana shu va shunga o'xshash kalimalarni to'g'ri o'qish qoidasini o'rganganmiz. Qanday o'rganganmiz? Qanday tushuntirilgan? Aytilganki, qaysi bir harfga sukun qo'yilmasa, o'shandan keyingi harfga qaraladi. Agar keyingi harf shaddali bo'lsa, sukunli harf tamom o'qilmaydi-da, keyingi harf ikkilantirib o'qiladi, shaddali o'qiladi. Go'yo bu ham narga keyingi harfga aylanib ketgan hisoblanadi. Agar shaddali bo'lmasa, shaddali bo'lmasa, min sharriga o'xshash ixfo qilinadi. Buni inshaalloh kelgusi nun va tanvinga doir qoidalarda o'rganamiz kelgusida. Hozircha bilishimiz kerak va mana shu kalimani o'qishga yarasha biz qonun qoidani o'tganmiz, shuni unutmasligimiz kerak. Valam yakun degan nunni o'qmaslikning qoidasi bizda oldingi darsda o'tilgan, faqat mana shunga o'xshash qoidalarning hammasiga bitta tushuntirish bilan. Sokin qo'yilmasa agar harfga, undan keyingi harf shaddali bo'lsa, o'sha sokin qo'yilmagan harf tushib qolib, undan keyingi shaddali harf o'qiladi. Bu shu oldingi sokinsiz harf ham keyingi harfga aylangan hisoblanishi e'tiboridan bo'ladi deb o'tganmiz. Lahu albatta cho'zilish kerak. Wa lam yakul lahu bu chala. Lahu va lam yakul lahu. Ko'p odam kufvan ahad deydi. Kufvan fa sukun bo'lib, sokin bo'lib qoladi. Kufvan. Bu bizning qiroatga ko'ra faqat mana shu surat. Kufuvan. Kufuvan ahad. Kufu fa'ning zammasi to'liq chiqish kerak. Kufu endi kufuvan deb vavga urvorish, idg'om qo'yish holatlari ham uchraydi. Bu ham xato. Kufuvan. Bunda vav ikkita bo'lib qoladi. Vav bitta. Kufuvan. Kufuvan ahad. Kufuvan ahad. Kufuvan ahad deb hamzani tushirib qoldirish holatlari ham bor. Bu ham bizning qiroatimizda xato hisoblanadi. Balki kufuvan nun aniq chiqish kerak, keyingi hamza ham aniq aytilish kerak. Kufuvan ahad. Kufuvan ahad. Xo'p, endi ushbu suraning ma'nolari bilan qisqacha tanishib o'tsak. Ayt, u Alloh yagonadir. U samaddur. Alloh samaddur. Samad degani o'zi hammaning hojatini chiqaradigan, lekin o'zi behojat degani. Allohu as-samad. Alloh samaddir. Hamma unga muhtoj, lekin u hech kimga, hech narsaga muhtoj emasdir. Lam yalid, u tug'magan, va lam yulad, tug'ilmagan ham. Alloh tug'magan ham, ya'ni uning farzandi ham yo'q. Uning ota-onasi ham yo'q. Balki u azalidir, abadidir. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Uning hech qanday tengi bo'lmagan. Unga hech nima teng bo'lmagan. Hech narsa unga teng kela olmaydi. Hayolingizda nima bor? Nimani tasavvur qilyapsiz? Alloh undan yuqoridir. Unga o'xshamaydi. Chunki insonning aqli, insonning ongi ko'rgan, bilgan ma'lumotlar asosida ishlaydi. Ana shuning uchun islomda aqida masalasi insonning o'ziga qo'yib qo'yilmagan. Nega desa, inson faqat o'zi ko'rgan olamni biladi. Mana shunga qarab tafakkur qiladi. Lekin yangi olam kashf qilsa, keyin uning dunyoqarashi, fikrlashi o'sadi. Bo'lmasa, o'sha o'zi ko'rgan, o'zi tajribada bilgan ma'lumotlardan nariyog'iga o'ta olmaydi. Alloh esa insonning xotira hayoliga
kelmagan darajada buyukdir. Siz Allohni nimaga o'xshatmoqchi bo'lsangiz, Alloh o'shanga o'xshamaydi. Nimani Allohga o'xsharmikin desangiz, u Allohdan tamom boshqa, Allohga o'xshamaydi. Shu Alloh tengi yo'q degan ma'noni anglatadi, ya'ni mana shu ma'noni ushbu oyat kalimadan olinadi. Hop, İhlas surasi demak 4 oyatdan iborat ekan. Mana shu oyatlarni bilib borishimiz kerak, suralarning oyatini yodlayotgan paytda bilib borsak inshaalloh yaxshi maqsadga muvofiq bo'ladi. Oldingi mushaflarda yo'q edi. Shuning uchun oldinda Qur'on yodlagan kishilar bu imkoniyatdan mahrum bo'lgan. Suralarning oyatlarning adadi yo'q edi, lekin hozir suralarning adadlari ham bor. Hozirgi mushaflarda, mana bu mushaflarda ham shunday. Suralarning tartib raqami ham bor. Ularning oyatlari ham raqamlar bilan belgilangan, tartib raqamlari berilgan. Ana o'sha raqamlarni imkon qadar yodlab borishimiz lozim. Ikhlos surasi ham Makkada nozil bo'lgan suralardan hisoblanadi. Bu suraning nozil bo'lishiga sabablar qatorida naql qilinadi. Rasulimiz alayhisolatu vasallamga kelib, Makka mushriklari bizga Robbingning nasli nasabidan gapir degan johilona savolni berishdi. Johilona murojaatni qilishdi. Shunda ushbu sura nozil bo'ldi. Alloh yagonadir, u samaddir, tug'magan, tug'ilmagan, uning tengi yo'q. Yana bir naqlga ko'ra o'sha savol berib kelganlar Rasul akram alayhissalotu vasallamga bizga Robbingni vasf qil, tanishtir degan talabni qo'yishgan. Shunda ushbu sura nozil bo'lib, Rasulimiz alayhissalotu vasallam bu surani ularga tilovat qilib berganlar. Endi suraning butun qiroatini ham qilaylik. Bu inshaalloh hammalarimizga vazifa bo'lib qoladi. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد Yana bir ko'pchilikda sodir bo'ladigan kamchilikni eslab o'qishimiz kerak ekan. Shu lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kalimalarida vavni chala aytish holati ko'p uchraydi. Lam yalid va lam yoki valam valam vav eshitilmaydi. Mim ham lab undoshi, vav ham lab undoshi bo'lgani uchun lab ulgimay qoladi. Shuning uchun lam yalid va lam yulad bu yerda mim ko'p uchrayapti-ku, a? Oyatda. Shuning uchun lab biroz shoshib qolishi mumkin. Shuning uchun e'tibor berishimiz kerak. Valam valam yulad valam mana shunday labni rasmona quvvat bilan, kuch bilan vavni talaffuz qilib, labni rasmona mana cho'chchaytirish holatida ushlashimiz lozim. Alloh subhanahu va taolo bu darsda o'rgangan ilmlarimizni o'zi manfaatli qilsin. Ikhlos surasining fazilatlaridan hammalarimizni nasibador aylasin. Bu surani o'zimiz yodlab, farzandlarimizga yodlatib, ikki dunyo baxt saodatiga musharraf bo'lishimizni, bu suraning ma'nolari qalblarimizga, hayotimizga tom ma'noda singib borishini Parvardigori olam o'zi muyassar aylasin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Kelgusi darsimiz, suhbatimiz inshaalloh
Hop. Düşenbe günü buladı. Kelgüsü düşenbe. Demek 11. dekabr buladı. İnşallah kelgüsü düşenbe. Saat bana şu keçke 8'lerde. Yine didar görüşkünce. Hayır. Allah subhanahu ve ta'ala'ya amanet. Parverdigar özüme dedikar bulsun. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.